Kuzatuvchilarimiz, Gusto 4 haqida video обзор qilyapmiz. Bitta ko'rasizlar. Gusto 4 necha xil rangi bor deyishyotgandi. Mana ko'rasizlar, bizada 6 xil rangi bor. Qora, темный синий, titan, qora karbon, дубовый, keyin mana bunaqa karbon ranglarimiz bor. Xohlaganliklarni ko'rsanglar bo'ladi. Mana telefon. Bitta ahamiyat berasizlar, bu дубовый si. Mana bu mana karbon mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu titan rangimiz. Заводской o'zi shunaqa titan rang bo'ladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Темный синий rangimiz. Mana. Hamda qora rangimiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, bular original telefon, toza американский telefon hisoblanadi. Amerikadan keladi. Bularni narxlariga keladigan bo'lsak, mana bu qora, темный синий, titan ranglarimiz 120 dollardan. Mana bular hozir sotuvda bor, lekin buni заказ ga qilib beramiz. Bunaqa ranglarimizni 135 dollardan qilib beryapmiz. Bizada bilasizlar, yoqish, yetkazib berish xizmatlari ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, pastki raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Manzilni eslatib o'taman. Sergeli mashina bozor 5 blok 15 do'kondamiz.